Fojialar kimdir sabab va yoki o'zimiz sabab yuzaga kelishi bor gap. Lekin navbatdagi fojiaga yo'lning sifati sabab bo'lgani aytilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda joriy yilning 23 avgust kuni soat 19:00 atrofida Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Saroy qishlog'i ichida yo'lovchi, haydovchi 1979 yilda tug'ilgan shaxs Damas rusumli avtomashinani boshqarib ketayotib, notekslikdan qochaman deb qarama-qarshi tomonga o'tib ketgan va qarshisida kelayotgan kichik emas, o'rta emas, katta KAMAZ avtomashinasiga urilgan. Damas pachoq bo'lgan. Shifoxonada ko'rsatilgan yordamga qaramasdan Damas haydovchisi bu hayotni tark etgan. KAMAZ boshqaruvida esa 1996 yilda tug'ilgan shaxs edi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Soniyalar evaziga biroz chalg'isangiz, achinarli katta fojia yuz berishi mumkin. Ayniqsa bu avtomobil haydovchilarga ham piyodalarga ham tegishli. Navbatdagi voqeada esa Spark avtomobili boshqaruvchisi chalg'igan avtomobil tezligi baland bo'lgan va u velosipeddagi demak fuqaroni urib yuborgan. Halok bo'lganlar bor. 3:30larda Narzullayev Suhrob Shukrullo o'g'li o'zining boshqaruvida bo'lgan Spark rusumli avtomashinasini Termiz yo'nalishi bo'yicha harakatlanib borayotib shu yo'nalish bo'yicha harakatlanib ketayotgan velosipedda harakatlanib ketayotgan fuqaro Mamadiyev Shomurod Rahimovichni orqa tarafidan urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada velosipedda bo'lgan fuqaro turli ko'rinishdagi tan jarohatlari bilan vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgunda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda.